Ahadjon Roshid degan birodarimiz qachon tugaydi bunday o'zaro kurashlar, tosh otishlar bir-birimizga? Boshqa ishlar yo'qmi? Zudlikda qilinadigan. Uyg'urlar juda og'ir ahvolda. Falastinda yahudlar kuniga musulmonlarni qatl qilyapti. Bu dengizdan tomchi debdilar. Birinchi jumlangizga keyingi jumlangizga aloqasi yo'q. Bahs maydoni qiyomatga qadar tugamaydi. Botil toifalar, bid'at toifalar, buzuq tushunchalar bor ekan. Haq doim zohir bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahih rivoyatda kelgan hadislarida u zot aytadilarki, la tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrulloh. Aw kama qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bir qancha turuqlari bor bu hadisni. Ma'nosi, umumiy ma'nosi, xulosai ma'nosi shu. Mening ummatim ichidan bir toifa qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradi. Zohirina ay g'olibina, faizina ya'ni. Qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradigan bir toifa hech qachon zoil bo'lmaydi. Ummat ichida doim bo'ladi bundaylar. Boshqalar uchun doimiy usvatun hasana bo'lib borishadi. Haqiqiy namuna rijollari bo'lib borishadi. Bir toifa doim bo'ladi bu ummatning ichida. La yadurruhum man khalafahum. Ularga muxolif bo'lganlar, ularga qarshi chiqadiganlarning zararlari ularga tegmaydi. Juda katta ma'nosi bor bu hadisni. Bu hadisni juda katta targ'ibi ham bor. Siz musulmon sifatida butun insoniyat uchun chiqarilgan inson ekaningizni bilishingiz kerak bu hadis bilan. Haq subhanahu va taolo sizni juda katta maqom bilan, juda katta mansab bilan siylaganligini bilishingiz kerak bu bilan. Haq tarafda tura bilish, haqning atrofida jamlanish, muxoliflarga qarshi tura bilish qiyomatga qadar g'olib bo'lishligi bilan mukofotlangan. Eng muhim vazifa haq toifani topib olish. Demak, eng muhim vazifa haq toifani topib olish va haq toifaning yonida bo'lish. Shu asosda davom etarkansiz, qiyomatga qadar muxoliflarning hujumiga, muxoliflarning isyoniga ro'baro kelasiz. Lekin xotirjam bo'ling, haq tarafda turganligingiz uchun hech qachon mag'lub bo'lmaysiz. Zohirina alal haq, haq yo'lda zohir bo'lib olasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men Allohning payg'ambariman deb kelganlarida yagona erkak edilar. Atroflarida yagona ayollari Hadicha Kubro iymon keltirgan edi. Keksa qarib qolgan bir Varaqa ibn Nawfal kabi keksa 80 yoshlik chol iymon keltirgan edi. O'zlarining qullari Zayd iymon keltirgan edi. Juda ozchilik edilar. Atrofda butun Makka mushriklari bu iymon mash'alasini o'chirishlik uchun barcha imkoniyatlari bilan hujum qilishdi. Nima bo'ldi? Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhi salatu vasallamni u zotga ergashgan zotlar bilan birga g'alaba qildirdi. Musulmonlar g'alaba qildi. Makka mukarramaga 10 ming sahoba fath bilan kirib kelishdi. Qilich ko'taradigan odam chiqqani yo'q. Yagona bilan yagona g'urabolikda, g'ariblikda boshlagan yo'l butun boshli ummatni g'alabasi bilan yakunlandi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning atroflariga yig'ilgan ummat o'laroq. Keyin nima bo'ldi? Islom ummatiga eng katta og'ir zarbalarni bergan salb yurishlari. Yo'qotamiz islomni deyishdi. Yer yuzidan tamomiyla supurib tashlaymiz deyishdi. Islom ummati ojiz edi. Islom ummati quroldan, askardan g'arib edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo islom ummatini g'olib qildi. Salbchilar yer bilan yakson bo'ldi. 8 dan ortiq salb yurishlari bo'lgan islom davlatlariga. Islom ummatiga eng katta zararni, qattiq zarbani bergan toifalardan bittasi mo'g'ullar. Islomga mo'g'ullar zarar berganni singari zarar bergan toifa tarixda yo'q.
juda katta kutubxonalarimizni yoqishgan, bitta maydonda 10 minglab musulmonlarimizni o'ldirishgan, 10 minglab bitta maydonda. Alloh taolo har bir musulmonlarni g'olib qildi. Mo'g'ullar o'zlari yenggan, o'zlari bosib olgan mamlakatning dinini qabul qildi oxiri. Musulmon bo'lib ketishdi o'zlari ham. Islomning ichidagi toifalar, botiniylar, rofiziylar, qarmatiylar, jahmiylar, havorijlar, hammasi islom dushmanlari bilan til biriktirib, islomning asl aqidasiga, ahli sunna val jamoaning tushunchalariga zarba bermoqchi bo'lishdi. 1400 yil, 1300 yildan beri bu zarbani berib kelishyapti, lekin islom hamon g'olib bo'lib turibdi. Allohning g'olib toifasi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo yaratadi bu toifani. Siz qilmasangiz, siz bu jamoada bilan birga bo'lmasangiz, Alloh subhanahu va taolo sizni o'rningizga boshqalarni chiqaradi. Eng yaqin tarix kommunizm balosi, dahriylar, dahriylar sistema qurishdi. Davlat qurishdi. 15 ta 16 ta davlatni birlashtirishdi. Hamma joyga dinni yo'qotishlik aqidasini, ateist burchaklarini o'rnatishdi. Hamma yo'lni rasvosini qilishdi. Hatto 80-yillardagi yillardiga kelib SSR hududida din degan narsa qolmadi degan bayonotni berishdi. Nima bo'ldi? Alloh subhanahu va taolo o'sha Afg'ondagi mujohidlarning, o'sha dastlabki sof niyatli mujohidlarning qo'li bilan SSRni parchaladi. Ha, Afg'ondagi mujohidlar SSRni parchaladi aslida. Hamma har tomondan qarayveradi, lekin asl SSRning parchalanishiga Afg'on sabab bo'ldi. Gorbachev o'sha qayta qurish davrida boshlangan 89-yillarda, 90-yillarda 89-90 yillarda qayta qurish perestroyka degan siyosat bo'lgan. U aytgan, biz demokratmiz, nimaga Amerika bizni tanqid qiladi? To'g'ri-da, Afg'onga nima qilamiz kirib? Afg'on o'zining xalqi, uni biz bosib olishga biz haqqimiz yo'q, dedi va Afg'onistondan o'zining askarlarini olib chiqib ketdi. Mana shu olib chiqib ketishligiga mujohidlarning turib bergan rujulati sabab bo'ldi. Ular turib berishdi. To'g'ri, keyinchalik o'yinlar haqida alohida siyosiy tushunchalar alohida, uni gaplashaman desangiz ertalabgacha tugamaydi. Lekin shu Afg'onning milliy ozodligi, diniy ozodligi to'g'risidagi kurashlari sababli SSR Afg'ondan askarlarini olib chiqib ketdi. Olib chiqib ketgan kuni nima bo'ldi? Pribaltika mamlakatlarida bizga ham nima kirib kelgansan, chiq bizdan ham deyishdi. Ular ham mustaqillikni e'lon qildi. Biz ham mustaqillikni o'shanda e'lon qildik. 91 yilda. E'tibor beryapsizmi, SSRni qanaqa qilib parchaladi musulmonlar? Musulmonlarning bu qattiq turib berishligi, o'zlarining aqidalarini, nomuslarini, iymonlarini himoya qilib turib berishligi SSRni parchaladi. SSR bormi hozir? Yo'q. Go'ri qatta, go'ri ham yo'q. U Nurbek Alimov deganlari, u o'sha SSRdan qolgan qolintilar, oqova suvlar, mag'zavalar, hech narsaga arzimaydigan odamlar. Sardor Salimga o'xshagan tushunchadagi odamlar o'sha SSRdan qolgan qolintalarni boshqacha innovatsion ko'rinishi, neojadid ya'ni. O'shaning uchun qiyomatga qadar bu mujodala to'xtamaydi, birodarim. Bu mujodalada yoki haq tarafida saf olasiz, yoki dushman tarafta turib mag'lub bo'lasiz. Shuning uchun maslagingizni bildiring. Qiladigan ishlarimiz ko'p, to'g'ri. Uyg'urdagi musulmon birodarlarimizni najotini, harakatini qilishimiz kerak. Alloh taolo najot bersin. Falastinda bo'layotgan zulm ishlarini ko'rib turibmiz. Alloh taolo najot bersin. Bu alohida mavzu. Biz oramizdagi ixtiloflarni tugatmagunimizcha ular bizni yeyveradi. Bizni aqidamizga shunaqangi xohlagan narsasini tiqishtirayotganlar bizni aqidalarimizda yangi musulmonlarimiz shubhaga solyapti. Ularni bartaraf qilishimiz kerak. Haqiqiy musulmon jamoa sifatida shakllanishimiz kerak. Islomni haqiqiy sof ma'noda tushunishimiz kerak, tushuntirishimiz kerak. Islom radikallar dini emasligini bildirishimiz kerak. Mana shular o'zlaridan o'zlari tuhmat qilyapti, bizni radikal deyapti. Bizni radikal deb tushuntiryapti o'zicha. Yerni toshbaqa ko'tarib turibdi degan tushunchani menga nisbat beryapti.
uyatsız, şarmanda, beynomuz. Men qanaqasiga toshboqa ko'tarib turibdi deyman. Meni ilmdagi bobolarim birinchi bo'lib globusni yasagan bo'lsa. Yerning necha kilometrligini birinchi bo'lib o'lchagan bo'lsa. Yerni yumaloqligida islom ummati ittifoq qilgan bo'lsa. Qattagi Yunon falsafasini islomga taqashyapti. Dahriylarning tushunchasi shu. O'zlari bitta tushunchani aytishadi va apriori deyishadi. Mana shu haq deyishadi. U haq emas bo'ladi aslida. Siyosiy mavzulariga to'xtalmadim. Alloh taolo kimnidir xizmat qildirib qo'yaveradi. AQSh xizmat qilgan, AQSh parchalarda SSR deyishyapti. U alohida siyosiy geopolitik mavzular. Lekin yuqoridan qarasangiz, har narsa inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar degandan keyin Alloh taolo har narsani qadar bilan yaratgan. Kimnidir kimgadir xizmat qildiradi. SSRning parchalanishligidagi birinchi sabab Afg'ondan askar olib chiqib ketish bo'ldi. Shundan keyin parchalandi.